bir Shimaron degan qavm bor ekan. Hamma narsani harom bid'at qilib yorar ekan. Bizda ham shunaqalar chiqib qoldi hozir. Ey, bo'lmaydi. Ay, mumkin emas. O'sha qavm shunaqa dermiş. Mabodo cho'nchagingda bir harom pul kirib qolgan bo'lsa, namozingni qaytar. Pulni tasha. Mabodo pulingda shubha bo'lsa, hajga borma. Sahobalar, ulug' kuchlik olimlar, bu narsa dinga taalluqli emas. Namozni farzi ado bo'ladimi, namoz buzilmaydi. U cho'ntagingda nima, uni qo'y. Taning tozami, kiyimingda najosat yo'qmi, tahorating bormi? Namozni o'qir, qabul qilguvchi Alloh. Hajda farzini bajarib kelaver. Qabul qilguvchi Alloh odamlarni farz ibodatdan qaytarishadi. Ya tuyada borish kerak, piyoda borish kerak. Ya Madinada bir odam haqiqatda yayov ketayotganmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Na yayov ketyapsan? Xudoga yaqin bo'lmoqchiman, o'zimni qiynab. Men ol. U kirmaydi ibodatga, u o'zingni qiynaganing. Borasan-da, farz qilamay yotasan, kasal bo'lib. Chiq tuyanga." Bittasi menga savol berdi, o'sha savolni yo'qotib qo'ydim. Shomdan keyin xuftongacha 50 rakat o'qib turib, bir nima qilsa, yana undan keyin yana sahar bir shu siz joningizga, vujudingizga qarab, nafil namozni holatingizga qarab o'qib yuravering, Alloh o'zi chiroyli qilib qolgan namozlarga qo'shib qo'yadi. Shuni yaxshi biling, Allohning rahmati bilan jannatga kiramiz. Namozimiz, ro'zamiz kirgizmaydi.